Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Hamdam. Xo'sh, Hamdam, qayerga kelganingizni bilasiz-a? Ha, bilaman. Sizga birinchi savolim, qancha oylik kutyapsiz bizdan? Ha, shu yil qatori 1,5-2 millionda. Ha, o'zingizlar qancha mo'ljallayapsizlar? Nech pul endi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Ulug'bek. Ulug'bek, qayerga kelganingizni bilasiz-a? Qayerga? Tog'am aytdilar, shu kelsan dedi, shu keldim, brat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Rahimov Bahodir. Xo'p, Bahodir, qayerga kelganingizni bilasiz-a? Ha, bilaman. Sizga birinchi savolim, bizdan qancha oylik kutyapsiz? Oldin ishimni ko'ringlar. Agar ishim ma'qul bo'lsa, pulni o'zi qo'ylab kelaveradi-da. Hamma joyda shunaqa aka. O'zingiz haqingizda ko'proq ma'lumot bera olasizmi? Bahodir, Labay, o'tir. Anu, ishni gaplashdingmi? Men aytgan ish. yo'q, gaplashmadim ha-da. Nima qilyapsan, bolam? Mana shu o'qishing senga biror nima beradimi? Gaplash dedim-ku. Yonimga kir. Sen ham ishla. Bolam, Bo'ldi, xo'p. Telefon qilaman hozir. qil. Xafa bo'lma. Otalar o'zi shunaqa bo'ladi-da, jahling chiqmasin. Ishlasam bo'ldimi? Voy, eng katta xatoying mana shu bo'ladi, lekin qo'y telefonni, qilma, kerak emas. O'zing yoqtirmaysan u ishni baribir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Anaqa ishga joylashish bo'yicha telefon qilyotgandim. Bizda bo'sh ish o'rinlari to'l bo'lgan. Mana ko'rdingmi, yaxshilikka bu. Bu belgi. Men bor uzr. Ha, tushunarli, xo'p, mayli. Rahmat. Bo'ldi. Zo'r. Ishingni, o'qishingda davom et tur. Maqsadlaringdan chalg'imasang-chi. Rostdan ham bekorga bo'lmagan ekanda. Baho. O'zi eng tinch ukam oilayli ish. Boshqa ortiq nima qilsan? To'g'rimi? Axi to'g'ri aytibdilar. Traderlar ham o'z temi bor-da, aka. To'g'ri. Ha? Traderlik qilsin. Tema. Baho bir oyda javob mashina minasan boru. Menga qara ukam. Boshing ishib ketmadimi o'qib? Bularning o'zi nimadirga erishganmi? Hali sen uylanishing. Menimcha shu sani rivojlanib ketishingni xohlamaydi-yu. Shuning uchun ham mana shunaqa pastga tortaveradi-da sani bular. Aka uyga pul olib To'g'ri yo'ldasan, bo'ldi. Gapirayotgan gapiga hop deb qo'ygin-da, o'zing bilganingdan qolma. Endi aka bilib o'qiganda. Spontan. Biladi. Ketinglu. Nimani o'ylayotganingni bilaman. Yomg'irda ketyapmiz, avtobusga ham pulimiz yo'q. Men ham qo'l bo'lib ketdim. Lekin shunaqa payt odam o'zi bilan o'zi gaplashib olishga zo'r mamet. Tushunarli. Ingliz tilini ham bilar ekansiz. Qayerda o'qiganman dedingiz? Internationalda. Yaxshi. Bo'ldi, bizga ma'qulsiz. Xudo xolasa, dushanba kuni sizni ishda kutamiz. Rahmat kattakon sizlarga. Gap bo'lishi mumkin emas. Sabr qilding, kuchli bo'lding, zo'r natijalarga erishding. Malades. Endi bu yog'iga bizani davr keldi. Bosamiz. Hammasi uchun rahmat.